Endi qassoblar haqida bekorga gapirmadik. İctimai tarmoqlarda yozib qolishdi, ko'rdik, ko'zimiz tushdi. Go'sht ko'p yuborayotgan ekanmiz. Go'shtni juda ham ko'p yuborgan uchun narx oshib ketayotganmiz. Bir chekka qishloqda bir otaning aytgan qo'shig'i. Qo'shimandir bolam jo'rtaga. Ob kelaman deyman ertaga. Tushmabdi plastik kartaga. Go'shtni bugun topmasan bo'lmas. Xotin og'zini yopmasan bo'lmas. Go'shtni bugun topmasan bo'lmas. Xotin og'zini yopmasan bo'lmas. Endi xotinlar boshqaradi. Uyni xo'jayini ham xotin bilasizlar, direktor ham xotin, zam direktor ham, kassir ham, buxgalter ham xotin, to'g'rimi? Qayerga borsak ayollar, xotinlar, opa-singillar haqida gapiramiz. Haqiqiy bir o'zbek ayolining qo'shig'i. Tabriklayman. Yana bitta yangilik bizda. Samarqandlik ayollar, opa-singillar serial ko'rish bo'yicha O'zbekiston bo'yicha 2-chi o'rinni oldinglar. Qarsak chalib qo'yamiz, kim qo'li bo'sh bo'lsa. Gap bo'lishi mumkin emas. Endi 1-chi o'rinni Toshkent oldi. Toshkent odam hisobiga 5 milliondan ortiq odam yashaydi, bilasizlar. Televizor takka yorib tursa ham 1-chi o'rinni olib ketyaptilar. Ko'radimi yo'qmi? Bilmayman. Serial sevar yangilarga bag'ishlangan qo'shiq. Serial dese yengeler yugurardı lükkeler. 3-4 saat yotvolar televizörünü egeler. Avukatı küygen keçe, tur seriye koygen keçe. Avukatı küygen keçe, kuylagım yongen keçe. Olam dot deb yıllaydı, hampirsi turgen keçe. Kim Türkçe bu gitti, palov lavaş bu gitti. Boy xotinlar qo'lida kamol talash bo'lib ketdi. Nihon Amir Nigorayu jasurlar Nihon Amir bo'lib ketdi. Menga ayting azizlar, millilik qayga ketdi? Yoshlar nima bo'lyapti? Kimga havas qilyapti? Bir-birining yoriga nito qarash qilyapti. Ba'zi erlar bo'shashdi. Ro'zg'orni ham tashashdi. Oilamni boqay deb xotin chet elga shoshdi. Birodarlar yaxshi emas. Olimsizga baxshi emas. Bu aytgan so'zlarimga xotinlar ham qarshi emas. Endi xotinlar ko'radizlar, erkaklar vaqti yo'q. Masalan, mamas Fazilat xonim qizlarimi, Karasendami, boyga so'yilib qoladingiz, kim bu Amir ko'zchi o'g'li kim? Tohir nafas yigit, men birodasini tanimayman, bilmayman, vaqtim ham yo'q, to'g'risi. Lekin erkaklar qoy qolish kerak, erkaklar oila bosh. Urgutda erkaklar o'z o'rnida, ayollar o'z o'rnida. Bir akamiz shuning uyiga kelibdi, xotin debdi. Bir somsa pas. Lütfü akamlarda ishlamaydi, aloqasi yo'q bo'lib. Xotin 1 million dollar yutdim, yig'ishtir narsalaringni desa. Hazillashmang dadasi deganga. Yo'q, bexazil aytganman. 1 million dollar yutdim, yig'ishtir
qishdir narsalaring desa, men dadasi zo'r bo'pti. Qishki kiyimlarni yiqsanmi dadasi? Yozgi kiyimlarni yiqsanmi dadasi? Men bilmayman. Boringni yiqqanda, qarochi tuguningni tugib, ko'zimga ko'rinmaydi. Bu yoqda qanday yashashni o'zim bilaman degan ekan. Uylanmagan yigitlar, bo'ydoq bolalarga bag'ishlangan bittasi bor. Qalin buluq haqida qo'shig'imiz, azizlar. Narxi qancha shu qizni ayting. O'zim uni sotib olaman. Agar unga pulim yetmasa, xotinimga qaytib boraman. Narxi qancha shu qizni ayting. Keyingi qo'shig'imiz juda bir mashhur qo'shiq. Eridan turmush o'rtog'ida yomon ham qattiq xafa bo'lgan bir yangani qo'shig'i chet ellik yanga. Qoshlarimni terib keldim qaramading. Sochlarimni yoyib keldim taramading. Erkak bo'lib muhabbatga yaramading. İkide tuğdum, odasını soramadım. Turmuş ortağını yakında telefonlarını kavlan bir sırrını bilip koyan bir kenayla şulası var. Urgut'ta bence onları kenayla yok ha. Var mı şunlar içiyle? İrini telefonunu kavlaydı ya. SMS'lerini okuydu ya. Ayol var mı? Kul kurtarsın şunlar ayol bu zaman. Koray mı? Karay. Bir kişiye kul kurtarımı yaptı. Ben koyulmam bana. Mahoz koyulmam. Mana bularga nima ishlar qilsa, urg'utli ayollar erkaklarga ishonadi, erkaklar ayollarga 100% ishonadi, demak. Keyingi qo'shig'imiz mana erini tutib olgan yangani qo'shig'i. Nomeringni topay kapalak, qanotingni chopay kapalak. Yuzidan o'pka, lablaringni yoray kapalak. Keyingi qo'shiq jazman haqida. Erkaklarda jazman degan narsa yo'q bilaman. Jazman bu 10 millionni oshiq oiladagi oylik oladiganlar biladi-yu. O'sha katta oylik oladiganlarda bo'ladi. Mening shodligimsan. Bitta bolaligimsan. Mening g'ussam o'zing, mening armonim. Sen mening anundan yashirgan sirim. Telefonda qobil deb yozilgan gulim. Sen deb aytolmasam netaman. Kel deb aytolmasam netaman. Oylik olsam o'zim yoningga o'taman. Pazarlık kılıp otaman. Çünkü saat 12'den ki fakat terzik işler eken daha erken.